chekka tog'li qishloqlarning birida halol pul topib katta boylik orttirgan, saxiyligi bilan nom qozongan Maray Mamat degan odam yashardi. Maray Mamatning jiyani Sodiq uning qo'ylarini boqib cho'ponlik qilardi. Maray Mamatning farzand yo'qligi sababli cho'pon yigit ularning farzandidek edi. Keldingizmi dadasi? Voy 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 voy, kim siyapti ya? Londiraman deb shunaqa issiq bo'lardi dadasi. Dadasi, esingizda bormi? To'yimiz kuni ham xuddi shunaqa issiq bo'lgan. Shunaqa, ha, to'g'ri. Choponni kiyib olganman, terlab ketganman. Ot arabada kelgansan. Sarı ko'tarib, o'sha paytda olovda aylantirardi-ku. Uchinchi aylanishimdami? Orqa bilan olovga o'tirib qo'yganman. Kutum kuyup arada, orkam kuyup olur. Sen de var dedesi. Keç kurun. Şuna kadar mama kaldırak bugün ki, cala kuyu var ya, sizde var mı dedesi? Uşa payette ona tabiat. Hani yakşı yine ogahlantır gene kanu, ben bilmezsem uylanıp koyacağım ben de. Ha, ben de uylanıp kan buldunuz mu? Boy buldunuz. Mahallege reis buldunuz. Onun üstüge yanınızda 70'ga kirsayam 30 yoshga o'xshaydigan 40 yillama xotiningiz bor. O'zingizni 30 yoshga o'xshatib yubordingizmi? Albatta. Ko'chada men yursam, hali hind seriali bor-u, ishaniga o'xshatishadi ham. 30 yoshli bo'lsangiz, ha bitta o'g'il tug'ib bering. Bola qiladigan zavod allaqachon buzilib ketgan dadasi. Men boshqa gap aytmoqchiman sizga. Hali jiyani Sodiqjon bor-u? Kecha shunda tufligingizni ko'rsam, ichiga banan solib qo'ydi. Savzi qilmadi-da, puli yetmagan, savzi solmagan. Sizga hech narsa aytolmayapti, uylanmoqchi shekilli. Ha, to'g'ri. 27-ga kirdi-yu. Uylantirish kerak jiyanni. Lekin uni sal aqlini bir sinab olaychi, sal to'g'riroq. Qarasam, qani aqli joyidamikin? Chaqirchi? Tushlik bo'lgan bo'lsa kerak. Hozir chaqiraman, gaplashing, xo'pmi? Bo'pti. Assalomu alaykum, tog'a. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jiyan, qaraysan? Yaxshi. Ishlar bo'layaptimi? Charchamayapsanmi? Yo'q, charchamayman. Qo'ylarimiz xudo xolasi nechta bo'ldi? Qo'ylar Roppa rosa 100 taga yetdi. Ertaga sahar qo'ylarni bozorga borasan, hammasini. Bitta ham qoldirmasdan yana 100 tasini qaytarib olib kelasan. Lekin cho'ntagingda to'liq pul bo'lsin. Tushundingmi? To'g'ri tushunmadim. Qanday qilib qo'yni olib borib, sotmasdan qaytarib olib kelib, yana pul bilan qaytish mumkin? Bilmadim. O'yla, o'yla. Bor. Bor. Ha, menga qara shogird. Endi bu yog'ini planlashtirib, sekin. Yaxshi bo'lgan qizing kelyapti. Shunaqangi yoqadi mana shu qiz. Shu qizni ilintirmasam, Sherzod otim boshqa qo'yaman. Ishonmaysizmi? Yara o'ynaymizmi? Qiyin masalan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi qiz. Osmondagi oyim. Go'zallikka boyim. Osmondagi oymasman, suvlar oqar soymasman. Oddiy qizman, boymasman. Salom aligingga zormasman. Bitta salomga shuncha zardami, a? Ana Maray Mamat cho'poni bor-u, Sodiq pachaqqa tegmaysan. Men seni yaxshi ko'raman. Sen menga tegasan. Sen meni shu yaralgasan, tushundingmi? Gapimga javob beraman. Soxta sevgingni cho'ntagingga sop qo'ygan birorta lux kelsa berivorarsan qari tulki. O, men senni bola chaqamdan voz kechibman. Ay, qara, ey, shogird. Voy, tishlashni bilmasang, nima qilasan vovullab? Sen nechinchi yilsan? 85. Nechiga kirding? 37 ga. Hozir oynaga qaraganmisan hech? 50 ga kirgan o'xshaysan. Sen tengin mi şu? Ustaz şu gaplan siz gapirmang. Bunu muhabbat deydiler. Bunu sevgi deydiler. Qaysi muhabbatingni? Qayer muhabbatingni? Sen mana shogirdimisan? Sen odam bo'lsang, mana aytganim qilsang, o'sha ikkita bolang bilan
Xotinni bor olib kelgin. Bolalarni yetim qilma. Men olib kelmayman. Men shu qizni sevib qoldim, shunga uylanaman, bo'ldi. Qo'y meni qaytarmang, ana yoz kelyapti. Sher aka, assalomu alaykum. Farmon aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Men qara, u eshigini tegdi, bir mashina o'tin sotib oldingmi, nima qildingmi? Xudoim beramas hech gapmas ekan. Boriga baraka ko'rsatuvini bilasizlar. Boriga baraka ko'rsatuv men taklif qildi. Bordim. O'yin shunaqa bir zo'r bo'ldi. O'yin avjiga chiqdi. Haligi Mo'ynoli akamiz bor-ku, To'xtamurod aka. O'yinni to'xtatdi-da. Ikkita xala dedik. Ikkita televizor, kir mashina, kompyuter beraman dedi. To'xtatdingmi, oldingmi shularni? To'g'ri qilgansan olib. Endi nima qilaman? Kompyuter, kir mashinani menga nima kerak bor? Svet bo'lmagandan keyin gaz plitani nima qilaman? Gaz yo'q. O'sha arzimagan narsalar hammasini o'ziga oldida umridan baraka topsin. Bir mashina o'tinni hattoki uyimga olib berdi. Umridan baraka topsin, umri uzoq bo'lsin. To'xtamurod aka yaxshi inson ekanda. Hey, Galvars. O'shani oxirgacha o'ynab, Toshkentdan ikki xona uy yuta olmaysanmi? Uy? Uy nima qilaman? Uyim bo'lsa bor. Yo'q, yo'q, tentak, ikki xonali. Toshkentning markazidan uy, issiq suv, sovuq suvlar bor. Mazza qilib yashamaysanmi? Odam ustida kulyapsizlarmi? U shahardagi uyda o'tin yoqib bo'lmaydi-ku. Qisqa odamsiz. Keyin qo'ylaring. Bilasanmi azizim? Men seni sevaman. O'rgildim. To'yimiz tezroq bo'lishini xohlardim. O'rgildim. Meni sevgimdan boshqa hech narsam yo'q. O'rgildim. Men senga tilatros olib bermoqchi edim. Voy, rostdanmi? Qachon? Endi nima qilmoqchisiz buni? Sen zo'r ijro etding. Buni TikTokga qo'yaman. Nima? Bo'pti, men ketdim. Yana ubukum ko'rib, yomon qiz ekan deyishmasin. To'xta, Aziza. Kecha tog'am qo'ylarni bozorga olib borasan. Sotmaysan-da qaytarib kelasan, lekin cho'ntagingda ko'p pul bilan qaytasan dedilar. Shuni tushunmadim. Ha, tog'angiz siz aqlingizni sinab ko'rmoqchi bo'lganda bozorni oldida Sohiba momo qo'y echkilarini yunglarini o'zi olib, o'zi sotib oladi. Demak, qo'ylarini yunglarini oldirib, sotib pul bilan kelgin deganlar. Ha, o'zimni aqlligim shuning uchun yaxshi ko'raman-da. Ey, ertaga birga boramiz-a? Xo'p, mayli. Assalomu alaykum, Jummomo. Alaykum nas. Mening otim Jummom emas. Inam rahmatli qo'ygan Sahiba degan chiroyli otim bor, Xudoga shukr. Ayni to'g'ri. Siz ko'pchilikni qo'y qo'zilarini junni olasiz-ku. O'sha ham sizni Jummomo deyshatdi-da. Ha, aloya, alavanda shu jun deganlarning og'ziga jun kirsin-da, jig'ildani qaynab o'lsin. Jig'iling chiqmasin, Jummomo. Qabristondan qaytyapsiz. O'zingizga joy, a? Tulun kesilgir. Cholim rahmatlini duo qilib qaytayapman. Ahmoq. Bekor qaytibdi, ovora bo'lib. Bari 2-3 kundan keyin borasiz. Allah ya, Allah vanda ana shu sim yog'ochdagi tok urib o'l. Bu qarz o'tmaydi. Bizda tok yo'q. Momo. Doriga osilib o'lgurding, chiroyli chiqadi. Hey! Kalla veram kertişke. Kallan busa darga asılasan da. Ha? Senler meni mat kılaman dedin mi? Assalamu
aleyküm aka. Aleyküm assalom. Yaxshimisiz? Bozorda sohiba momam bo'lardilar. Bozorda bo'lardilar. Ular karantin sababli kelmayaptilar sohiba momo. Tog'da chaylasidilar. Bilsangiz shu joyga chiqing. Momo, sizga bir iltimos bilan kelgandik. Xo'sh, nima ekan? Aytingiz qani? Mana 100 ta qo'yim bor. Shuni jullarni o'zingiz olib, o'zingiz sotib olsangiz. Albatta olamanda. Hozir nevaralarimga aytaman, 6 sekundda olib tashashadi. Bozor karantin uchun javildi. Shuning uchun mana shu yerda qabul qilib yotibmiz. Pulingni qo'linga sanab beramiz jinda olib. Hoppa. Ey, bir narsa aytayim ma qizim, olam. Şu inem rahmetliler, şu duganalar bilan şu yerda o'tirib, jinda bayti, bayti tutib, urchuqlarni ayirib, keyin jin paypoq qilardi. Jin paypoq? Ha? Sir bo'lmasa yoshingiz nechida? Ey ahmoq, erkakdan maoshini, ayoldan joshini so'ramaydi. Tushundingmi? Nechaga kirgan bo'lsangiz ham yosh ko'rinar ekansiz. Cholim xudo rahmati ham shunday derdi. Buning sirini aytaymi sizlarga? Şu çalap içip qatıq jalap jiraman da. Şunun üçin menga mana koronaviruslarim ta'sir qilmaydi. Ha. Momo, choliz nega erta o'tib ketgan? Cholimning jahli jamonidi. Ha, menga nuqqil tashatardi. Fili yomon bo'lgan ekanda. Judda jamonidi. Lekin men gulatardim. Gulotsangiz yaxshi-ku? Qanaqasiga yaxshi bo'lsin. Ana shu guldin tagida tuvagi bo'lardi. Şu ahırın mertte atkanımda şu pişanasın kak ortasından teydim ha. İlk gün can kalbesi açtı. Can bir ki. Çıt almadım. Yaş kurarken ben. Sizin arkanızdan öleyim ha. Çal. Özüm de öldüreyim ha. Dip cilasam. Dügenem aittı. Koy sahibe. İndi şu yatta tınt çatsın şu çalın dedi. Şuna meyli dedim. Çalım ölgeniga mana 20 yil bo'ldi. Judda sevardim. Momo, bizga ham sizlardek vafodorlikni bersin. Ana ko'rdingmi? 20 yil bevalik bu martlik. Erga tegganman. Çalım bor. Az qo'ying jinni shu çalım oladi. Qo'ch deyman men, sadaqa yo'q. Qo'ch. Sadaqa bering. Sadaqa. Bor, nari yo'da o'ynagin. Namuncha kelvorasan bezmisan? Hay, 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 digona jon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men sen digona emasman. Bor, yo'qol. Voy, tavba qildim, yangam ulos sökmang. Axir siz söksangiz ham Xido meni yaxshi ko'radi, men ham Xidoni bir bandasi sizga o'xshagan. Tavba qildim. Qo'lingizni bering, bir fol ochay. Voy, faqat ushamasdan ochaver. Voy, nimaga hazar qilasiz? Amandan o'xi koronavirusam hazar qilgan-ku? Voy voy voy. O sizni eringizni ikkinchi xotini bor-ku? Nima? Mana ko'rinibdi, bir xunik, bir xunik, tavba qildim. Ey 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 ey, hay hay hay. Ha, sevgilim, ona jonisi, muhabbatim, jonim, qarindoshlaringiz topib qoldingizmi? Aynanib ketay sizdan. Ey ey, xudo jonakam. Vay xudo jonim. Buncha chiroylisan. Men sendek go'zalni ko'rmaganman. Isming nima? Nomacha. Shabbona. Da jonim. Jonimsan Shabbona. Sen meni raqamimni yozib ol. Voy nagir, nagir. Yo'q, qo'lingga telefoningni olma. Yodingda saqla, yodlab ol. Telefonga yozma. Mo telefona. Eslab qol. 99 443 83 33. Tushundingmi? Yodlab oldingmi? Sisi. Birovni telefonni qidiribman. O'g'limga telefon qilib qo'yay. Nima devor? Voy men buni urishmayman, jonim. Men bu bilan janjal qilmayman. Sen kimsan-ki? Meni jufti halolim, ayolim, jonu jahonim, hayot mamotim bilan o'ynashyapsan deb. Endi bo'lla qoluvdi. Osilmaganingiz. Sen quloq sol. Kechki payt menga qo'ng'iroq qil.
Ben bulardı canım. Seni bir tane saçın gelmez miyim ben? Almazsam orkada Türkler her neme bu gitsin canım sevgilim. Muhabbetim sen. Siz babniksiz. İkinci hatınızdan barıken. Hani adam bergen maşinen keltini bir kapıyorum. Hayırsız bir. Birin birin bulin bulin bulin. Rastın ikinci hatınız var mı? Var. Kim? Siz canım. Şuna kadın ismi. Adı canısı. Nimaqdi ikinci xotini bo'lsa? Ay, yangamulo, a chappasini bo'lsa ham topdim-ku, axi. A nazrini bermaysizmi? Qanaqa nazr? Bundoq chiqindan, bundoq chiqindan. Bor ket. Qiz yo'shamangiz. Tur, yo'qol bu yerdan. Kechga telefon qil, pulini to'layman. Pulat emasmi-da to'y? Qami? Pulat hasmi. Puling bo'lsa deganman. Puling bormi? Negri. Yo'shamangiz, men. Olaman. Pulim bor. Shaponaman, shaponaman. Rasa suv berdim, jonim. Canım. Hareket et. Yare birodarlar hay. Keling sizga fol ochar. Oyna Ozgina puldan qarz berib tura olmaysizmi? Yo qarz bagin da. Pul so'ragan berib turaman. U qarzimiz emas. Beraman. Osha qurilishing, ishing tugasa, tugatib olsang bo'ldi. Beraman chi. Ha. Yo. Imondan telefon bo'lyapti. Hozir, hozir. Jiyan. Chetdan telefon qilyapti. Ha, jiyan. Assalomu alaykum, tog'a, yaxshimisiz? Ha, jiyan. Jim tur, dovdir. Giyos tanidingmi? Bo'ldi. Hop, ishlar yaxshimi? Tog'a, bizni koronavirusga qarshi majburlab emlashmoqchi. Biz qo'rqayapmiz, nima qilaylik? To'g'ri, qo'rqayapmiz. Erkaksan? A nimaga qo'rqasan? Koronavirusga qarshi emlagandan keyin emlatish kerak-da. Nimaga qo'rqasan? Bizda hamma emlatyapti o'zini. Qo'rqmaginda, erkak bo'lish kerak, erkak. Ya? O'zingiz vaksina oldingizmi? Yo'q. Nega? Ishing bo'lmasin. Ha. Xudoga shukr allergiya bor ekan menda. Mumkin bo'lsa ekan. Tog'a, o'zimizda ham yashash yaxshi deyishyapti. Shu rostmi? Yo, albatta. Xudoga shukr, har kuni to'y. Xudoga shukr, tinchlik yurtimizda. Bizga shuni o'zi yetadi. Mana qo'y so'yapti. Ko'chalarimizni qara. Hamma uyini men sandan o'taman deb qurib tashlayapti, 2-3 qavat imoratlar qilib turib. Ha, to'y bo'lyapti, kuniga to'y. Mana choyxonada o'tiribmiz. Bizdan baxtli inson yo'q. Shunaqami? Tog'a, bu yerda ham qiyin bo'lib ketdi. Unda bo'lsa, ertaga yo'q bilet olaman samolyotga. Yo'q. Pishir qo'yibdi bu betta. Ya, qisib ishla. Sen bir yapı iki oladıken bulsan ortağların bilen bu maçtaki kuçadaki imaratlarda kaç burgu kurarız. İşte. Başka yapırma gel. Mutlu. Kilermiş et tovarıdır. Ha işlensin. Doğru mu? İşlensin. Ha. Hani o avukat boşladı mı? Hadır men keleme. Alo, gapir. Alo, dadasi, yaxshimisiz? Qo'shnimiz 8.5 millionga turar sot etgan ekan. Shuni olsam bo'ladimi? Bo'pti, olaver. Yo, bismillah. Farmon aka, boshqalar xotinini qanaqaligini bilmayman-u. Meni xotinim doim pul so'raydi. Abitgacha so'rab Abitdan keyin esdan chiqib yana so'raydi. O'sha xotining shuncha pulni nima qilardi? Men unga bir tiyin ham bermayman. Mashinaga pul yig'yapman. Endi 10 million yig'dim. Toma-toma ko'l bo'lar dedi. 10 million? Shu yil o'sha mashinani olish peshonaga yozilmagan o'. Odamni ko'ra olmaydigan odatingiz ham bor-da, Farmon aka. Alo. Dadasi rahmat sizga. 8.5 millionga trossa oldim.
Nimalar deb valdiryapsan? Qanaqa turus? O'zingiz ruxsat berdingiz-ku? Sizni sevaman. Qachon ruxsat berdim? Men hozir borib tug'ilganingga pishoman yildiraman. Oy, men menga qara uka, ey. Eridan ruxsatsizdan tilla olish mumkinmi? Ha? Ya una xotinichi urib o'ldirish kerak. Bu ajalar mana ovqatga tayyor bo'ldi. Keyingi ovqatni ham boshlab beraylikmi? Alo, ajalar. Bu ajalar. Yaxshilar. Yaxshimi sizlar? Akajonlar, keling sizga fol ochaq. O'ynab kulib siz bilan. Akamullolar, voy menga qaranglar. Uchta bolam yetim bo'lib qolgan, erim o'lgan, menga bir yordam beringlar axi. Sadaqa raddi balo dedilar. Hop, har biringiz oxir 5000 so'mdan bersangiz, ancha pul bo'ladi menga ham. Tushunmadim. O quloqingiz tom bitganmi? Yo, meni bir singa olmayapsizlarmi? Voy, bir narsa desanglarchi? Hech bo'lmasa bir ikkita noningizdan bering. Telefonchilar. Bo'ldi qillariga, bu qorni bochib ketdi-yu. Ovqat olib kelmaydimi? Bor, ayt, olib kelsin. Nima, Sherzod, ayt. Nimaga bu bo'shlarga olib keldi? Ajrashyaptimi? Ho. Ovqat tayyor bo'lsa olib kel. Xotin. Azobda o'tmoqda. Sensiz kunlarim. Tunlari bedorman. Senda uylarim. Dadasi. Qadrim bilindimi? Ashnaqa. Hayolim. Hayotim sendadir jonim. Qachon ko'payasan? Mani pullarim. O'linga. Siz meni maqtayapsiz deb o'ylabman. Menga qarang. Meni yaxshi ko'rasizmi yoki pulnimi? O'zing aytchi xotin. Gulni hidi yaxshimi, pulni hidi? Ajoyibsiz dadasi. Albatta pulni hidi yaxshida. Qo'lingda pul bo'lsa, xohlagan gulingni sotib olishing mumkin. Dadajonisi, qachon pul topasiz? Men ham shu uyda yuraman. Kecha mahalla komitetiga boruvdim. Sigirimni sel olib ketdi. O'rniga sigir berlaring menga ham desan. Sigirim yo'qligini bilib qolishdi. O'sishchi dadasi. Ha, boshqa hilalaringiz tiqilib yotibdi-ku dadajonisi. To'g'rimi? Men bilmadim. Odamlarni aldaysizmi? O'g'irlik qilasizmi? U sizning ishingiz. Pul topsangiz bo'ldi. Faqat meni kasal-pasal deb o'tirmang bo'pmi? Yo'q. O'tgan safar esingizda bormi? Yana Parishtalar omin deb kasal bo'lib qolmaydi-manda dadajon. Esinlayapmanmi? Bilasizmi, siz halol mehnat qilib pul topasiz. Kechagunda eshak so'yib sotayotganingizda ba'zi ko'ra olmaydiganlar, dodlashib yuborgan edi-ku. Ana it so'yib sotishyapti-ku. Eshitdim. Ey, ularchi? Haromdan hazar qilmaydigan haromxo'rlar. Ha. To'ppa to'g'ri. Baribir sen yaxshisan-da xotin.
Mani mana shunaqa yaxshi ilhomlar berib, yaxshi ishlarga chorlab turasan. Albatta. Asalsan, asal, asal. Senchi, meni uyimni asalasan. Sen bo'lmasang, uyimiz zaharga aylanadi, xotin. Rahmat deb jonisi, rahmat. Siz zo'rsiz-da. Sizni bilasizmi? Tuzga o'xshataman. Nima? Voy. Ham nima desam bo'ladi? Siz uyimizda yo'q bo'lgan kun uyimdan maza qochadi. Shunday demoqchiman-da. Menga qara, xotin. Bugun ya ochilib ketibsanmi? Stop! Stop! Obbo! Yana anovi dodir shogirdingiz keldi. Kelaver, kelaver. Qildim-ey. O'z uyingda maza qilib choy ichgan ham qo'ymay. Ha. Voy, keling, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Ustoz, ertalabdan kayfiyat dabbala. Alo, qadirdon o'rtog'ingiz Qorinboy Maraymamat meni yaxshi ko'rgan qizimni o'zini ana yetimchi cho'poniga unashtirib qo'yibdi. Ey, sen o'zing kuni bo'yi mana bu telefonni tutkilamasdan o'sha qizni ko'yni olsang bo'lmasmidi, olsan? Ha? Endi ustoz, mana piyelani choynaksiz, meni telefonsiz tasavvur qilib bo'lmaydi-da. Bo'pti, mayli, hech qisi yo'q. Mana qara, u bo'lmasa qo'shnisi, qo'shnisi bo'lmasa dugonasi. Digonasi bo'lmasa qizi bir jinni bir kun jinnisini topadi-da. Lekin men san jinnini odam qilguncha o'zim jinni bo'lmasam yaxshi edi. Ustoz, meni jahlim chiqib ketyapti. Keling shu Qorinboyni gumdon qilaylik. Voy ular. Bu axir vahshiylik-ku. Ertaga sel kelarmish. Ha shu selga oqizib yuboringlar. Hech kim bilmaydi. Bo'lmaydi. Unda biz qamashadi-yu, xotin. Undan ko'ra-chi, biz uni aldab pulini olib qo'yamiz. Dadasi, menga ham rejangizni aytdi. Biz uni bir xolroq joyga chaqiramiz. 100 million pul olib kelishga ko'ndiramiz. Ana o'sha yerda guvohlarsiz pulni qo'lga kiritamiz. Isbotlasin, olsin, qandini ursin. Ko'ryapsizmi, kenaya? Meni ustozim Daho. Daho. Qani ilohimning shu xolor mehnat bilan topayotgan pullaringizga Alloh barakatini ko'rsin. Alloh akbar, ustozim sog' bo'lsin. Qani ustoz, ketdik. Tezroq. Dadasi, mana shu dodir shogirdingizdan xavfim bor. Ishqilib, bir kun emas, bir kun. Sizi parot qilmasa bo'ldi deyman-da. Qaysan xotin. Mayli, yaxshi boring dedi jonisi. Assalomu qaytinglar, xo'pmi? Mana Raymamat. Ha, bu qo'ylaringga, otlaringga qarab nimani orzu qilyapsan? Shu xudodan qo'ylarim 10 mingta bo'lishini so'rayapman-da. Salom bir niyat qilasam. Men bir 10 mingta bo'ri bo'lishni orzu qilyapman. Nimaga meni bu yerga chaqirtirding? Mani uyim kuydi, uyim kuydi, hammasi uyim kuydi. Tinchlikmi? Gapir odamni yuragini siqmasdan. Otinim kasalxonada yotibdi. 100 million olib kelmasang, ikkita buyragini olib tashlaymiz deyishyapti. Toshbaqani uchadi desa ishonaman, lekin sani gapingga ishonmayman. Ustoz, kenayim kasalligini bilardingiz-ku. Nimaga shu paytgacha davolatmadingiz? Kecha ko'zlariga qaradim, tirik murda bo'lib qoldilar. Edik kenayimdan ayrilib qolamizmi? Rostga o'xshayapti. Aldamayapsanlarmi? Rostmi ish qilib? Shu ish bilan razilashib bo'ladimi? Birovni hayoti, joni. Sen aytgan summa mashinada bor, yukxonada turibdi. Lekin birorta guvoh bo'lish kerak-ku. Mana tog'im, men guvoh bo'laman. Sen guvohlik bo'la olmaysan. Sen buni shogirdsan, seni bilaman qanaqaligini. Ay qara, sen unaqa toshiralik qilmagin. Mana meni o'g'lim birarim kaptada kelib qoladi safardan. O'shanda pulingni qaytaraman darov. Shundaymi? Mana bu ish bo'lsam, nahotki men mana shu daraxt guvoh bo'lsin. Kalakishlik bitta zamonda ham daraxt guvoh bo'ladimi, tentak? Bo'ladi, tog'a, bo'ladi. Qadimda eskilarda shunday bo'lgan ekan. Odamlar kam bo'lgan ekan-da. Shu nima bo'lsa guvohlikka o'tib o'rgan ekan. Eng asosiysi bir-biriga ishonch bo'lgan ekan.
Dostu gitsin, inşanmaydılar. İnşanmaysan, inşanmaysan. Mayla, vermesen verme, ben taparman. Eğer oşak hatunumun ya birge bulsa, uşanın uvalı seni bu ininde, düşündüğün mü? Tohta, tohta. Bopta, köndürdün. Mayla, bana şu darak yuvak olsun. Yuvak. Assalomu alaykum, Rahmat aka. Xush kelibsiz. Ishlaringiz yaxshimi? Opam yaxshi yuribdimi? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Buyraklaringiz yaxshi bo'lib ketdimi? Kim aytdi meni sizga kasal deb? Men soppa sog'man, Xudoga shukr. Yo, boshmoshingizni oftob olib ketgan emasmi bo'ldi? Yo, unaqa qichiq gaplaringizni qilmang. Eringiz mendan 100 million pul olgan edi. Olib chiqsin, ayting. 100 million? Vay tova! Vay yolg'onchi! Vay afiriz! Ey dadasi! Dadasi deyman! Ha? Buyoqqa chiqing! Bo'y tez-tez! Ha? Nima gap, tinchlikmi? Tamam. Ha? Pulni ber! Sen menga pul beraman. Ya buni eshitib ketgan bilmaysanmi? Jinni bo'lgan ko'p. Boshingga bir kulfatmi? Ish tushsa darrov menga kelasan-a? Burnu yesem, ağzı kan yemesem mi? Kaçan verdin bana pulsan? Vay. Kim vardı, kuahın var mıydı? Ağzına karab yaparız. Kadırsızını kadırlasay, kibirlenip getirdi, bekarga yetişme gereken. Şimdi yüzünü açtın. Menge tıpradıken joy topuldu. Ey, yakal. Bakalım. Sen öyle bir korkun, pulini kime vereni yaşlı bir istedin. Kovma, cinne. Ketaman. Lekin baribir sendan pulimni olaman. Qanday yo'l bilan bo'lsa ham olaman. Qo'lingdan kelganini qil. Dadasi? 100 million ekan-a? Menga 65 million berasiz. Qolgani qani? Ha? Qani qolgani? 30 millionni shogirdga berdim. Ha, bu uyga bozor qildik, mana shu davoldik. Mana qolgan turibdi uyda. Voy dadasi, ey dadasi. Mana shu dodir shogirdingiz bir kun emas, bir kun sizni qamatib qo'ymasa bo'ldi. Kere vazin ne? Köye. E doğru yapı yapan da. Kere. Yine öz iz bilas. Bilmiyim. Sen parmağın madem 100 milyon organiyini tam komiksen mi? Al, onu şavirdeken var diyor. Astagfirullah deyin, taha astagfirullah deyin. Hudadan korkun, tuhmat kımın. Ne kadar bir yaparsın mı sen? Tam aklınca öyledim. 100 milyon buldum anne bir sen o. İyi yok, bir yok. Bu cinli bu mu? Cinli bu. Hey 100 milyon pulunu bergen eken sen. Kani kuvakıyım. Sen bana tutmak mı eken? Kudadan kork. Kızışmayın. Mende saktır odan, saktır odan. Kızışmayın. Koy olayım, tamamdır öz okumuş diye. Halk kutlaşı çekerek. Meray Mehmet Toga. O şap pulunu kayırda bergensiz. Ve kuvaklarınız var mı? Var. Anaka, uçakta bitti, daraht. Aittim bu cinni bu, cinni. Daraht kuvakabik. Bende, meyna vahçılık kımayla. Meray Mehmet Toga, siz uçak daraht mı, tapu olasız mı? Aha, aha, bu layak bir şey mi? Siz çi parman öke? Uçak daraht mı, kurgan mısınız? Siz uylep kurun. Şunu gibi bir şey nasıl mısınız? Darak hem kuvak buladım, kanaka darak. Kayırda bu darak. Benden sonra avara bulmayın. Ayet yapmanı bütün halk biledi. Bu kişi cinde o koyan. Isıgı otken mi diyeyim ben? Üyelin köpkette kişiye. Meral Mehmet Bey. Siz o şey darak aldığı bari iki de bergiden apkili olasınız mı? Ne bakayım? Kuvaklık kutadı. Apkili mi? Ben düşünmedim kemende. Bargen güvah böyle oladı mı? Ha? Boladı. Boladı güvahlık ya. Utadı. Asam çöke koyun telefonu yiyemize. Anca kalıp gitti de.
yetib bordim ekan. Yetib bora olmaydi ham da. Daraxtni oldiga borish uchun Abdulla akani bedozordan o'tib, mana u ulkanagani garaj bor-ku. Shuni orqasidan o'tganingizdan keyin katta bedapoya bor. Shu bedapoyadan keyin u daraxt. U daraxtga yetib borguncha qorni qorib o'ladi. Bo'ldi. Barakalla. Rahmat. Mana telefonga hamma so'zlaring yozib olindi. U daraxtni qayerdaligini siz ham bilar ekansiz. Urbay, ustoz. Ay, bo'lar zil.